Hurmatli yurtdoshlar, insofli bo'laylik. Qaysi joyga bormaylik, albatta shu joyda axlat qilib, iflos qilib, o'zimizdan bir xunuk odatlarni tashlab kelamiz. Mana tog'larga kelamiz dam olish uchun, tabiatdan bir huzur olish uchun. Shu joylarni ko'radigan bo'lsak, shunday bakalashka, qog'oz, ishsha, deyarli qoldiqli bir yong'inlar bu insofdan emas-ku. Konsertlarga kiramiz dam olish uchun. Shu konsertlarda ham zallarimizda shunday qog'oz, musor, salafan, semishka po'chak. Chet ellarga chiqamiz. Chet ellarda ham o'zimizni bir xunuk holatlarimizni tashlab kelamiz. Hattoki Alloh uyiga ziyoratga boramiz. Umralarda ham biz mana shunday xarakterlarimiz bilan ajralib turamiz. Hurmatli yurtdoshlar, birinchi navbatda bu tabiatni, Alloh bergan inomni asraylik.